Siz hali hech qayerda eshitmagan Buxoro davlatining tashkil topishi va birinchilardan bo'lib hukmronlik qilgan sulolalar haqidagi ma'lumotlar bilan tanishamiz. Demak, boshladik. Hozirgi biz bilgan Buxoro aslida birinchilardan bo'lib davlatchilik asoslari orqali boshqarilgan zamin hisoblanar ekan. Buxoro O'zbekiston viloyatlaridan biri hisoblanadi. Buyuk Ipak yo'lida yirik tijorat markazlaridan bo'lgan. O'zbekistonning janubi-g'arbida Zarafshon daryosining quyi oqimida joylashgan bo'lib, maydoni 39.400 kvadrat kilometrni tashkil qiladi. Buxoro haqidagi tarixiy faktlar bizgacha Narshahiyning Buxoro tarixi asari orqali yetib kelgan. Buxoroning Narshah qishlog'idan bo'lgan Abu Bakr Muhammad ibn Jafar an-Narshahiyning bu asari 943-944 yillarda arab tilida yozgan. Shunga ko'ra, hozirda Buxoro o'rnashgan bu mavze ilgari botqoqlik bo'lib, uning ba'zi yerlari to'qayzor, daraxtzor va ko'kalamzorlar tashkil etgan. Ayrim joylar esa shunday bo'lganki, biror hayvon ham oyoq qo'yishga joy topa olmagan. Buning sababi shuki, Samarqand tomonidan viloyatlardan tog' suvlari oqib kelib, o'sha joyga yig'ilib yotar edi. Samarqand tomonidan oqib keluvchi katta daryo Rudi Mosaf daryosi, ya'ni bizga ma'lum bo'lgan Zarafshon daryosi bir talay yerlarni yuvib, o'pirib, ko'p loyqalarni surib kelgan va natijada bu botqoqliklar to'lib qoldi. Suv ko'p oqib kelaverishi natijasida loyqalarni to Bitik va Farog'gacha, ya'ni hozirgi Turkmaniston hududlarigacha surib keltirgan. Vaqtlar o'tishi bilan suv oqib kelishi to'xtaydi va Buxoro o'rnashgan joy asta-sekin tekis yerga aylanadi. Har tomondan odamlar yig'ilib, u joy obod bo'ldi. Odamlar Turkiston tomonidan kelar edilar. Bu viloyatda suv va daraxtlar, ovqatlanadigan jonivorlar ko'p bo'lganligidan kishilarga bu viloyat xush kelib, shu yerga joylashdilar. Avval ular chodir va o'tovlarda yashashgan bo'lsalar, vaqt o'tishi bilan odamlar yig'ilishib imoratlar qurdilar. Xalq ko'paygach, bir kishini saylab amir qildilar. Bu saylangan amirning ismi Abruy edi. Hali Buxoro shahri vujudga kelmagan, lekin qishloqlardan ba'zilari paydo bo'lgan edi. Nur, Vardona, Tarovcha, Safna va Isfonalar o'sha qishloqlar jumlasidandir. Podshoh turadigan katta qishloq Baykant, ya'ni Poykant edi. Shahar qal'ai Dabusi, ya'ni Dabusi qal'asi bo'lib, shahar deb shuni aytar edilar. Bir qancha muddat o'tgandan keyin Abruy hukmdorlikka ulg'ayib, bu viloyat xalqiga zulm qila boshlaydi. Xalq ortiq chiday olmaydi. Dehqonlar va boylar bu viloyatdan qochdilar. Hamda Turkiston va Taroz yaqinida bir shahar bino qilib, uni Xamukent deb atadilar. Chunki Buxorodan qochib ketgan toifaning raisi bo'lmish bir katta dehqonning nomi Xamuk edi. Xamuk deb Buxoro tilida Gavharga aytiladi. Ket esa shahar, ya'ni Xamuket, Xamuk, Gavharning shahri demakdir. Buxoro tilida katta odamni Xamuk, ya'ni falonchi Gavhar deydilar. So'ngra Buxoroda qolgan kishilar o'zlarining qochib ketgan sarkardalarga odam yuborib, Abruyning jabr zulmidan qutqarishini so'raydi. Shundan sarkardalar va dehqonlar turklar podshosining oldiga bordilar. U podshohning nomi Karajorin turk bo'lib, ulug'ligi sababli unga buyog'i deb laqab bergan edilar va buyog'idan arzdodlarini yechim topib berishini iltimos qildilar. Buyog'i Sherikishvar nomli o'z o'g'lini ko'p lashkar bilan yubordi. Sherikishvar Buxoroga kelgach, Baykantda Abruyni tutib band qildi. Uning farmoni bilan bir katta qopni qovoq ariga to'ldirib, Abruyni shu qopga soldilar va u qop ichida o'ldi. Sherikishvarga bu viloyat yo'qib qoldi. Otasiga xat yubordi va undan bu viloyatni talab qildi. Buxoroda turishi uchun ruxsat berishini iltimos qildi. Bu yog'idan esa o'sha viloyat senga bag'ishladim degan javob xati kelgach, Sherikishvar Xamuketga odam yuborib, Buxorodan qochib ketgan kishilarni xotin va bola chaqalar bilan qaytarib Buxoroga olib keladi. Xalq o'z yurtlariga ixtiyoriy ravishda va tez qaytib kelishlari uchun Xamukentdan kelgan har bir kishi amirning yaqin kishilaridan bo'ladi degan buyruq bo'ladi. Buning sababi kimki boy va katta dehqon bo'lgan bo'lsa, Buxorodan qochib ketgan, kambag'al va bechoralar esa Buxoroda qolgan edilar.
qochib ketgan kishilar qaytib kelgach, chorasiz Buxoroda qolgan kambag'allar ularga xizmatkor bo'ldilar. Buxoroga qaytib kelgan guruh orasida bir katta dehqon bor edi. U qadimiy dehqonzoda va ko'proq daromadli yerlari uniki bo'lganidan uni Buxorxudod der edilar va Buxoroda qolganlarning ko'plari uning kadivalari va xizmatkorlari edilar. Sherikishvar Buxoro shahristonini qurdi hamda Mamoniston, Sakmatin, Samtin va Farab qishloqlarini bino qildi. U 20 yil podshoh bo'lib turdi. Undan keyin bo'lgan boshqa podshoh Iskachkat, Shar va Romtin qishloqlarini bino qildi. So'ngra Faraxshiy qishlog'iga asos soldi. Bu davrlardan boshlab Buxoro vohasi Buxorxudodlar sulolasi hukmronligi ostida boshqarildi. Buxorxudodlar idora qilgan kichik davlat 6-8 asrlarda mavjud bo'lgan. Poytaxti esa Buxoro shahri bo'lgan. Buxorxudodlar davlatining hududi hozirgi Buxoro viloyatining Buxoro, Vobkent, Kogon, Romitan, Jondor va Qorako'l tumanlaridan iborat bo'lgan. Buxorxudodlar hokimligini idora qilgan hukmdorlar unvoni Buxorxudod bo'lgan. Bu so'z Buxoro va forscha Xudo so'zlarining qo'shilishidan hosil bo'lgan. Bu yerda Xudo so'zi Tangri, ega, hokim ma'nolarida qo'llanilgan bo'lib, bu atama dastlab Buxoroda Buxoro hokimi shaklida qo'llanilgan. 8-asrda O'rta Osiyoda arablar bosib olganidan so'ng arablar uni Buxorxudod deb o'z tillariga moslab olganlar. Demak, Buxorxudodlar sulolasi hukmronligi ro'yxati quyidagicha tartiblanadi. Bidun 673-yilgacha hukmronlik qilgan. Xota xotin, ya'ni Bidunning xotini 673-yildan 692-yilgacha hukmronlik qilgan. Tuxshoda 1 692-yildan 724-yilgacha hukmronlik qilgan. Tuxshoda 2 724-yildan 738-yilgacha hukmronlik qilgan. Qutayba ibn Tuxshoda 738-yildan 753-yilgacha hukmronlik qilgan. Noma'lum hukmdor, ya'ni Tuxshoda 3 753-yildan 768-yilgacha hukmronlik qilgan. Sukon 768-yildan 775-yilgacha hukmronlik qilgan. Bunyod 775-yildan 782-yilgacha hukmronlik qilgan. Bugungi ilk ma'lumotlarimiz shulardan iborat bo'ldi. Ma'lumotlar sizga manzur kelgan bo'lsa, like bosing va kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Men esa siz hali eshitmagan ma'lumotlarni berishda davom etaman. Shu vaqt oralig'ida sizlar bilan men Bahodir Buxoriy bo'ldim. O'zingizni ehtiyot qiling.